Cemiyetimiz bu farz-ı ayinni anglagan holatda kundan kunga inşallah ahvolları yaxshi bo'lib bormoqda. Farzlarni o'rganadigan joylar masjidlar, ahli ilm domlalar, masjidga qatnaydigan namozxonlar, muallim va murabbiylar, farzandlarimizni vaqtini agar haq bilan, to'g'rilik bilan band qilmasak, ularni shayton o'zining to'riga, o'zining domiga ilib ketadi. Shuning uchun bugungi kunda ba'zi ota-onalar va bu nisbat ko'payib boryapti. Farzandlarimizni ijtimoiy tarmoqlardan uzolmayapmiz. Ularni qo'liga telefon berishlik, ularga zahar berishlik bilan barobar bo'lyapti. Ularni o'zimiz istaganday tarbiyalay olmayapmiz, chunki o'zimiz ancha tarbiyadan ba'zida uzoqlik qilamiz. O'zimiz o'qisak, farzandimiz o'qiydi. O'zimiz ibodat qilsak, farzandimiz ibodat qiladi. O'zimiz namoz o'qisak, farzandimiz namoz o'qiydi. O'zimiz Qur'on o'qisak, farzandimiz Qur'on o'qiydi. O'zimizdan boshlamog'imiz darkor bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu va salom o'zlaridan boshladilar, atrofidagi sahobalarni barchalari Hazrat Rasuli Akram alayhi salatu va salomga ergashdilar.